Bismillahir Rahmanir Rahim. Salamu alaykum, hörmətli izləyicilər. Həftəlik mühüm xəbərlər proqramımızı kövrüşünlərini qarşılayırıq. Mən Abdullah Yalqın. Qadirli izləyicilərimiz, bu gün 2024-cü ilin 27-ci oktyabr axşamı, hər axşamkı gün ətdigəndə bir həftə cəryanında vətilimiz Şərq Türqustan və dünya gün tərtibində olub otkən ən mühim xəbərləri qısa analizxan şəkildə huzurunuma süb kəliyətimiz. Qınındaqda bu həftədəki mühim xəbərlərimiznin mövzusuna göz yürütdüb ötəyə aldıq. xitoyning bermidagi konsulxanasi bomba hujumiga uchurdi xitoy islom hamkorlik tashkilotini sharq turkistonda ziyorat qildirdi amerikaning uyg'ur majburiy amgiiga qarata savdo chaklasi osiyo adirga ta'sir qilgan Xitoy sharq turkistonning boyligini talon taroj qilishga yana 650 million yuan ajratdi o'n nechi davlat sharqi turkistonni mustaqil tekshirish haqida chaqiriq qildi xitoy yaponiya va koreyada sharq turkiston haqidagi saxti tashvoqotlarni bozorg'a soldi pokistonda kant ahli xitoyga qarshi namoyish o'tkazdi e, bu haqdadagi xabarlarimiz bulardan iboratqa birinchi xabarimizdan boshlab ko'z yugurtib o'tayli xitoyni bermadagi konsulxanisi bomba hujumi Ə, bu xəbər Amerika Səsi ninki 18-ci oktyabrda verilən xəbər əlbəttə Bermininki illərdən buyan kimininkiləşi ilə bu yerdəki hərbi hakimiyyətin kəynidə kimin balığını hər bir görürmən bu rayonu gözlədib duran kişilərin hamısı bilürdü yan. Hətta onun ağ qoyulsa bir ayda qılınıb atqan nürgün cinayətlərdə xitoynin barmva bir rayon bir xitoynin qo'rchiqqa aylangan o'n sakkizinchi oktabr mandalay shahridagi xitoy bosh konsulxonasida portlash voqasi yuz berib yuz bergan lekin ammo bu alchixаnii asi ozoq buзулгаn sir boшqa чоң bir iш bo'lmaганli eчкiм bildirilgan bu, bu xabarda birlashma xabar agantligi bo'lsa 19 to'qqizinchi oktyabr bermo harbiy hukumati mustaqil axborot vositalari va yerlik ahollarni bayonoti naql keltirib bergan xabarida hujum oldingi juma tushdan keyin yuz bergan bo'lib tex hech qanday tashkilotni portlashdan javobgarligini ustiga olmaganligini bildirib xabarbdi bermadika mustaqil taratqularni qabriga

bayonot e'lon qildi bu haqida ammo xitoyni mandalaydagi bosh konsul honusi bo'lsa bu hujum hujumnii tafsiloti va boshqa tafsilot haqida hech qandaq bayonot bermagan xo'sh xitoy islom hamkorlik tashkilotini sharq turkistonda ziyorat qildirdi qadrli ko'rimanlarimiz albatta xitoy tajovuzchilarni bu turdagi ziyoratlarni mana shu yaqinqi yillarday yani, hassilab oshiryotganligini e, his qilib turyapmiz ko'rib turvapmiz axborotlarda qimmig'on qiliq yani, topolmay qolyotida andi o'zini jinoyatlarini buyadiki e, san sanaqsiz e, kun sira oshirib qilyotgan bu jinoyatlarni yepish uchun butun dunyoga bolibmi islom dunyosidaki har xil tashkilotlarni muxbirlar degandek to'xtamay yolg'on saklarni tayyorlab ziyorat qildirish orqali o'zini jinoyatini yepishga urinyotdi qadrli ko'rirmanlarimiz bu bir бір o'n 18. oktyabr islom imkorlik tashkilotidan bir o'makni sharq turkistonni ziyorat qilishga taklif qilib bu yerda yana har doimqadakyigirmanchi oktyabrdai xavrda alo tashviq qilib bu ziyoratni xitay shu atalmish ug' partiya ko'mita sekretari atalmish u' qo'rcho raisi erkin arkinniz urimchida bularni kutib olganligi bu o'makni kutib olganligi haqida e, xabarni aytsi holatda berilgan ma ko'rishda har doim doimqadak har qandaq bir o'mak kelsa bizlarga yodb ketdi ni so'zlari hamda shu bildirilgan sözler karapa kaydı. Tirolluk karıştırış, mukimlik ne kadar ve esabilik ne kanun böyle. Algısıl cetip şimdi her millet halkına hayatla hukuki, katarla asası kişilik hukuk en zor çekte kapalıtlandırdı. Şu sözlerin ansiyet sıklıkla karapa kaydı. Dünyada bu derecede numusuz, bu derecede ahlaksız bir rejim bu masamdır.

Bana bu şimdi akıllı değil. Bu, ki yani. Bu mahiyette, Şincan'daki her millet ammenin yaşayış hukuki, terakki kılış hukukunu kanunsuz tartıval değil de bu numusuz hem de. Bu deri gidi numusuz hem de. Sen insan akılları, kişilik hukuk devlet, sen garip dünyası devlet de hem Bunu devlet sen, emin etsen bir yerde ki her millet halkının yaşayış hukukunu, kişilik hukukunu tartıval kalmak ceza bir şarkısı devlet de.

hamma odam og'zi og'izga tegamay shundoq haqiqatni ko'rib ta'sirlanib ketdikdab hammasini tafsiliy holatda xabarberdi bular shu hozir kimni haq sudlayotganligini kimnin bizga tuhmat gaplayotganligini bilib ketdi bildik bular demak har doim ziyoratga kelgan o'maklarmi oldinib kelyaptidi hozirgacha mayli bu bo'lsin bundan ilgarkisi bo'lsin bu hafta ki günlük haberimizden başka ömekler bağlan oldu. Hem mesela bu aldamcılık teşvikatıga, bu köz boyamcılıkaga, yavaş yuvas koyladık aldanıp kilovatıda. Kim ona aldığı mikrofonu tutsa, xteyga maslaş kan halatı bayanat bir otuda her kandık. Aç yani en için şu bu gayrı bu Ya bu da biraz bir aklını şiltedikan bir insan bosa adrapa kumda karsa, aslında. qanchalik xitoydan chirpiniyotganliqi buyarda tipirlab o'zini jinoyatini tushirish uchun bularni his qiladi afsuski butun ba'in o'maklarniki ko'pinchasi manaa shundaq xitoynan qiltiqqiga tushib xitoy bilan moslashgan holatda xitoyga bir dasmiy s nurg'n tatir tashviqot qilish uchunmi bir dasmiy bo' be va bulardan sirtqi xitoy yana o'n beshinchi oktyabrdan 18. sakkizinchi oktyabrgacha oman müxbirlər cəmiyyətinə vəkillər öməkə, başqa bir vəkillər öməkə, Omandiki. Bunu təklif edib üç günlük örümçü Sancaqətarlıq şəhərlərdə atılmış Şinjan musiqi xalqı rəqsi bazarı bir qism şirkətlər, atılmış Şinjan İslam dini institutu deyəndəki yerləri bu müxbirlər çağırıb gəlib ziyarət qıldırır. Yəni oxşar ok yuqurudakı təşviqat, oxşar ok müxbirlər cəmiyyətininə ziyarət qıbıqan dəkən oşu Oman müxbirlər cəmiyyətininəki. mas'uliy raisi axborot vaziri maslahatchisi muhammad amir bu xitoyni ko'z bo'yanchiligiga butunlay aldangan holatda saxt tashviqotlarga moslashgan shaklda xitoy shinyanni g'ayri moddiy madaniyat muassarini qoglash uchun zo'r tirishkonlik ko'rsatidi sonli millatlar madiniyatni hurmatga va kengaytirishga erishibdi degandek safsatlarnidemak xtay'da. vatanimizniki mavjud real vaziyatni hammamiz felamiz Xitayın bu yerdə qılıb atdığı bütün tərtib təşviqatları. Əgər də oyla-baqaydı bütün gərrib nurgun BDT-dən tətib ərkin şəkildə içə və biz ziyarət qılaydı deyə tələbni qoyuyotdur, məqte olmadı. Yəni bir tərəf qarsanız Xitay bütün bu İslam dünyası və hər xil təşkilat o bu hər xil şəkildə ömək təşkil edib toxtawsız halda ziyarət qulduruyotdur. Sə əgər də uğur olmasa, numsuz olmasa, təcavüzçü olmasa

bir arafdan echyattimdeb man yolg'on sahlarni ziyorat qildirsan yana bir tarafdan mustaqil de takshiraylir deganlarga yo'q eshikda qoq bu darajada numussiz qo'rqinchoq qo'rqunchoq bir rejimamdi bu demak qanchilg'an e, dinimizga madaniyatimizga qilayotgan buzg'unchiliklarni sanab tugatgisi ham har bir uyg'ur xalqiga buni takror aytishni hech bir hojati yo'q va bu jinoyatlar mana shundaqyeb islom dunyosida bo'libmi Bu xəbərlərin ki, güclük pesim bilan çıxıb atqan axbaratiki, hər xil xəbərlərninki, İslam ümmetinəki müsəlmanların arasında gəlib-getməsliyi üçün, uyğunub-getməsliyi üçün mənim şunaq bütün tirichçilikni kösstürürdü, doqtay. Xoş, yenə bir xəbərimiz kəsək, Amerikanın uygur məcburi amgəgə qarata sәүdə çəkilməsi Asiya ölkələrinə təsir qılğan. Əlbəttə məcburi amgəg sül so, münasibətlik bu majburiy amgak qonuniga e, munosibatlik nurg'un elingan qarorlar bo'lsin chaklimalar e, bo'lsin bu e, xitoyga nurg'un ta'sir ko'rsatadi albatta biz umid qilgandek e, xitoyni bir tavragan bo'li e, nurg'un shu qonun turibmi nurg'un yo'chiqladi xitoynin heli ham foydalanib bu o'ziniki bu majburiy amgek mahsulotlarini dunyoga yeyishdan iborat bu jinoyatini yali ham davom qilayotganligini biz bilib turayotgan bo'lsakmi lekin yanada shundoq ojiz bo'lib qoldi deb deyotgan ijroatlarni xitoyga qanchalik cho'ng ta'sir mm. ko'rsatib ko'rsatyotganligi shuni e, bildirdigan bir xabar hamdi bu e, sallih ma'lumotlarda e, ko'rsatilishi sharq janubiy adri amrikani uyg'ur majburiy qaratgan savdo sochakmasadan ta'siriga uchirganligi e, bildirilgan amerika shigirma a e, bir bagan xabari amerikani savda soliq ma'lumotlarida ko'rsatilishicha amerikani uyg'ur majburiy amgikini to'sishni maqsad qilgan savdo cheklamasi sharqi janubiy osiyo davlatlariga borgan sari kuchlik ta'sir ko'rsatayotgan bo'lib hozirgi qadar uyg'ur majburiy amgikiga munosabatlik milliard dollarlik eksport mahsulotlari cheklanganligi bildirilgan

eksportni qayta jonlantirganligini ikki kuch o'tirishdagi riqobatni sharq janubiy osiyo rni oridi qistab qo'yganligini bildirishgan amerika t va chegara qovash idorasinii ma'lumotlarida ko'rsatilishicha uyg'un majburiy amlikni cheklash qonuni 2022-yilning evet. yigirma ikkinchi ijro qilinishga boshlaganidan buyon amerika jami 3 milliard 560 million dollarlik import molni tutib qolgan bu qimmati işte 3 milliard dollardan oshidigan import mollarni taxminan sakson olti protsenti malayshiya tailand va vietnamdan kelgan bo'lib faqat uch yuz to'qson besh million dollar qimmatidagi mollar bevosita xitoydan kelgan qarab poqayglar xitoyning yialihatto butunlay maydin chaynani o'zgartib uniaa o'z vaqtida butunlay shu ishlab chiqarayotgan zavodlarniki nurg'un mollarniki rasmlarbilan oshkorlanib ketgan buni yani. xitoy

parlamentlərdə bu uygur məcburi əmək qarita tanırğın elə həm urğun dövlətlanda bunun qanun tərtibə gətirəcək üçün tərichanlıqlar buluyotu. Demək, Xitay bunun qarita mənim şunaq barlıq tərichanlıq olan hilgarlıkını qılıb atqan bolsunu. Yuqurdakı sallıq məlumat bizə köstürib durub taxtanın qandaq besin uçrayıb atqan. Xoş, indi bir xəbər bizədirsək, Xitay Şərq Türkistanın baylıqını

və xiləcə pulun tədarüklənməkdə bu məyənə şü mövcud haldı yetməkəndə tiximmək küçə etmək üçün qıtay növbədə atalmış xilongesin 21 oktyabrdakı xəbərdə verildi bu xəbər mənə məşə atalmış uyğurabn rayon maliyasının 2025-ci ilə 650 milyon man əmbeləğ acırtdı. Uyğur xalqının pulu bu. Bu xalqın pulu bu. Bu maliya bu e, 650 milyon yuvarlı acırtıp 144 geologiyelik çarlak tekşürüş türünü kollaydı Allah'ını ilan kıldı da aktayandı. Bunun için de asasi geologiye metal, metalloid, kızılma baylıkını çarlak tekşürüş türüdün 111'i, energiye kızılma baylıkını çarlak tekşürüş türüdün onu barlıkı kayıt kılınan ha, bu haberde. mazkur turlarda diqqatni strategiik qizilma boyliqlarga markazlashtirish sharq turkistonni janubiy roya yo'llaridagi o'rinlashtirishni zo'raytish qatorli nuqtalar ta'kidlangan texinbek qandaq qilib kan ko'lamda shu'mrib bu xaliqni boyligini shundaq tez suratda bulontalan qiliztatjiddiy zo'r aytish kerak dedi u

yana o'sha choshqandek butun vatanimizning har bir g'iyr ishlarni heli ham to'xtovsiz qildiuchun sharq turkistonning qizil boyliqlari mo'l yushrin kuchiyyo'q vatinimizning har bir tupurig'ini shundoqkolab oh by chiqadiandk bir boyliqqa to'lgan bir zimin qara o'qali qadrli ko'iaiby turli qizilma bir yuz ellik uch xil 153 boyliq safsi bir yuz 103 xil bo'lib sharq turkistonning boyliq sapisi ayrim ayrim holda xitoy boyliqining 88% sakkiz prosenti va oltmish uch prorsentini eglaydi ekan yetmish yetti xil kezilma boyliqning iniqlangan boyliq sapisi xitoy o'lkalarga selishtirganda oldini o'nnin ichiga kiradi ekan bugun sharq turkiston bo'lmagan bo'lsa xitoyni bugan dunyoga buhkiishi xitoyning bu hola kelishi aslo mumkin emas deb o'ylab oqayli shu boyliqlar qarab boqayli Ya bu san sifrlar xitoy e'lon qilgan sansr buni nachihai yuqori bo'lishi mumkin biz har doim deyotamiz xitoy haqiqiy sonni to'liq sonni e'lon qilmaydi buni mutaxassislar deyat agar xitoy o'n degan bo'lsa uni yuz ming deb tushunishing kerak xitoy e'lon qilgan sonliq ma'lumotlarni h xitoynin butun umumiy xitoyni boyligini sakson sakkiz prosenti va oltmish uch prosenti indno'ylab bu boyliqlarni talon taraj qili Növtə tixtə Şərq Türkistanında neftdən başqa altın, platin, gümüş, uran və kömür qədərli nurgulluğan yer astı və yerüstü qəymətli baylıqlarını qazıb pulantadan qılmaqda. Həftə içində yenə bir xəbər başı qo, görəndə yani yani, məlum ki, altın kənzə, yəni gəyyət sür bir altın kən tapqanlığı. Yəni vətənimizdəki o baylıqlar nə təsvirləg sizdərədə baylıq. Amma bu biçarı xalq bunun üstüdə bu baylıqnın üstüdə yaşayadqan bu xalq

bu qadar numissizam Ya robbim albatta bularni hisobi birdan bir elinmay qolmaydi'u ishqilib xo'sh yana bir aiiz kelsak unnechi davlat sharq turkistonda mustaqil tekshirish haqida chaqiriq qildi ey numissiz xitoylar man qarab qolar mana bundoq chaqiriqyuqorikidk nurg'ioma to'xtamay tashkillab kelib ziyorat qildirsin mala deydiki biz mustaqil berib ziyorat qilila och numusizi qo'y bu quruq tashviqotini qo'y biz kelaylik desa unina shu qarab irdida hayvonakam yo'q ruxsat yo'q san agarda qo'rqishing bo'lmasa qo'sqoning og'irishi bo'lmasa marhamat deyishing kerakki bulai qaraa bu. unikia a, a mala bizga huhmat etyotti ani qildi manani qildi biza tuhmat n rəxsət qılmamısan da, kosquna ağış olmasa. Və həqiqətni görə vəssin Şarqturkstanı bərib. 22-ci oktyabr bu şü davətli Xitaydakı qədimxan qoluğa elindigan Uyğurlar və Tibetlərini quyub verişkən müstəqil gözdət küçülərinin birbaşa ziyarət qılıb Şarqturkstan və Tibetə bəriləşi qa ruxsat qılış üçün ə, bir çağırıq Bu arada Amerika hazır verildi bu xəbərimə Avstraliyanın Birləşmiş Dövlətlərlə təşkilatı turushluq baş elçisi e, James Larson yani, yani ya ki James Larson İnsan Haqqları Komitəsi ümumi yığınında Amerika, Kanada, Germaniya, Yaponiya, Qətərli 15 dövlət ki vəkili tən e, ortaq bəyanat elan edib üç askari buluşun endişelerini tüketiştik aç açık uç şikayetli yani. kendi. Hıhtay'ın Birleşken özü çıkılan mıstakil közet küçülerinden Şark Türkistan ve Tibet gibi örük, insan hakları vaziyetini bahalışığa yol kuyuşku çakırdı Allah'ını bildirdi. Bugün dünya endişe kılvattı da sınav üstünde müşün nurgun dökületler, nurgun haberler çıkıvattı Bu insanla bütün dünyadaki insanların endişesi saldığı bir iş. Ya uç kaç kadar olsa, berip BDT'nin adamları mı katmasın, müstakil tekşüreyle. Ya, bun yaxshi qandoq taklif bo'lsin ammo buniu ziyorat qidiar xitoyni ayblab bu bir yerda birlashgan davlatlar tashkilotinig yo'llq andisini ahamiyatli tariqada hal qilish uchun xitoyga ko'pqtim fursat berilgan bo'lsin biroq xitoy uni aksicha yettinhi qaralik umumu tekshirisda inson haqqlar bahosini qonunsiz va inobatsiz dedi tekliyen Xtay'ın ayıplar. Xtay'ın BDT'deki daimi elçisi bu ayıplarların red kalıp, her daim kadar numussuzlaca, narazlık bildirip, bunu kodaklarını da bildirildi. Amerika Katarlık bir kısım devletler, BDT, İnsan Hakları Ali Komisari Şahanesini mecburlap, Şarık Türkistan hakkındaki dokülatını ilan kıldırganlığını deva kıldı. Bu derecede dapyüz, bu derecede hayasız, bu derecede numussuz ay xudoyim yo rabbim xo'sh xitoy yaponiya va koreyada sharq turkiston haqidagi saxti tashviqotlarni bozorg'a soldi Ya mushu aslida amiliyatda amiyatda mushunchavala tirishlar mushunchi vala tipirlashlar hammasi jinoyatchi ekanligini birdan bir ya'ni eng rovshan isbot emasmi bu ameliyette. ya'ni normalda s agarda hech qanday jinoyating bo'lmasa bir koskunu ağırışı bulmuşsa, bir yerde kılıp atkan, nurgun defsendikilikler sen işlev atkan, keç gündüz kılıp atkan, bu tacavuz çoğuluğun bulmakan bulsa, sen hatırlayacağım halette, özanı, yani hakimiyetini yürgüzüp, kim kese kesin kösün bende korkmayı turab Ama bu şundak tohtuma yeli her günü milyonlarca pul serip kılıp nurgun yerlerini yasap, nurgun kişilerin ki ayrıplan beltetini dağıtıp, ekilip,

nurgun cinayet var. Buna akla şükündür şu vatı sami Ya bu normalde bir küçük var mı bildi değil mi? Bana bu şimdiden maliyeler anı teşhiga çıkartışı mecbur olursa cinayet ona akla şükün. Eğer de işlemi gen bozsan, o cinayet anı kımı gen bozsan Bekraman halette yaşı turalı gen Bu kıtım Nurlan Abil Majin. Şarkı Türkistan'daki korkacak amaldar. Nurlan Abil Majin, Japonya ve Koreya gibi ya ni şu vatanımıza qədərki saxta təşviqatlarını şundadır rəsəm, körgətmə, film ubnəsi qoyub şərtüksən xalqının uygurlarının mənim şundaq bay bay şadlıq içində nəait əsil yaşayışat qanlıqını təşviq eldi demdi özünün qılıwatqan irqi qırğınçılıq cinayətini pərdədələşməyə öründü Tağrı Dağ torundan 22-ci oktyabrda ki xəbər edildi verildi bu xəbər mütfəsil halətdə bergan xabar bu yerda siyosiy kengashni raisi qo'rchoq amaldor nurlan abilmajin o'mak boshlab 14. to'rtinchi 19. o'n to'qqizinchi oktyabrgacha yaponiya e, va koreyani ziyorat qilgan albatta e, bu ziyorat o'miki ya'ni bu nom bilan birga kelgan birga kelgan o'maklar e, o'sha yerda har ikki davlatniki ziyorati shu yerdagi amaldorlar bilan ayrim ayrim ko'rishib e, navbatiki shar vaziyatni yolg'on tashviqotlar orqali tunishtirish faoliyatini bu yerda mana shu ko'rib turibotgandek faoliyat o'rinlashtuan shuning bilan birga xitoyni chet elda tualhis bilan birlikda atalmish rangdor shinjong temisidagi tunishtirish almashtirish yig'ini o'tkazgan har ikki davlatgi xitoy alchixonari odimlari qatnashgan faoliyatlari Ziyaret çarşında Nurlan Abil Majid Şinjan sırtı etiyet işte tarihi bösüşne işte kanşurup cemiyet sicil mukammal diye millet arası işte baktık özlüksüz Yani bütün ta en baştaki şeyin pandiye mal ondan tatip, en ahirdeki en küçük yezdeki malı yandan tatip Kendi kadar o muhşeşte amdır. Kudüs hem mes yade vagram da karb yade vagram sözler. Bütün emel derlana Şinjan doğrusu sözlüyken yani atalmış Şinjan. Sözlerin hem mesela bir kelimde çıkıdı amdır hem mesela şu ya devam edilmedi. Bütün sözlerimiz mukim terakki ol, milletler istikbalı üzüksüz müstehkemlendi. Ağol din sahası icil e, e, raiş işte de buluvat kallıktak yakışı vaziyet parlak gelip şimdi an tarihte görülmeyen mi? Ya Rabbim Allah perverdi ya Rabbim ya. Bu, bu derecede namazsız de. Ya öyle bir kayıl. Ben şu Esed Süleyman'ın kitobi bos vatinimizniki e, o'ttiz yetti ellik yetti ishkimin o'n yetti ushu yillardagi butun xitoyninh shin shisaydin tatib shu vaqtidagi butun gazitlarda chiqqan barliq e, tashviqotlar qilinayotgan tashviqotlarni hammasini hozir achib ikimin yigirma to'rtinchi yilda o'qisa mushu hozir shu muşu...

inson hayron bo'lmay qolmaydi bu, bu numissizlarniki yani bu millatga otilgan millatimizga ortilgan jinoyat uni bostirish uchun qo'llangan uslublar ya'ni u qadar xuddi bir qilib ekan inson o'ylanish kerak o'ylab qaayli bu dushmanimizni qanchalik pastkash qanchalik numussiz ekanligini inson shu tariximizni balirga mundaq keya qarab varaqlab boqsa bu darajada da hamd bir p o'xshash ya'ni hech qandaq o'zgarish yo'q buq soxt tashviqo faoliyti besh kun davomlashgan bo'lib seuldagi xitoy madaniyat markazi yuzga yaqin atalmish shinjong boshiema qilingan sharq turkistondagi jinoyatlar pardozlaan fotosuratlani torda va to''r sirtida ko'rgazma qilgandan boshqa turli saxta tashviqotlarni soxt tashviqot filmlarni ko'rsatgan bu faoliyatlarda va man shu yani müşahede yani rengdar şincan rengdar şincan diyen teyme de hem de ilgili ki pahaliyetlerde mesela ki şu atılmış mesela şincan yakışıcay diyen de bek deyit o hem de hatta nakşilerim var bunu kıltan bu katım bu bu şuar ne bu şuar ne özgürtken de durdu bu katım hem de rengdar şincan de bütün şu her kaysı milletler şundak rengdarlık ege porekle içilip hem mesela bir aile kişiler ki yaşayabatı bu sefsetini, bu numussuzlukını e, diyen başka bir şekilde e, başka bir şekilde dünyaya e, bunu kürsüş ki tırışı vatkan durdum Elbette bu tırışçallıkla bu e, Hıtay'ın kılı vatkan uğrunuşlarının onun oranı, onun cayı ahlet donudun başka yağmaz. Bunca ola e, dünyada her kancı kısan kıl,

albatta e, mayli pokiston bo'lsin mayli e, rayondiki davlatlar bo'lsin xitoyniki shu e, davlatlarda de, hatto afriqadindadib uyorga mablag' solma uni qilma buni qilma deb kirib shu davlatlarda de qandaq fojialarni keltirganligini biz bu ekranlardan qanchalikanqatim e, sundik pokistondami pat bat batda bo'layotgan har xil hujum ishlarini davomda ekranlarda ma'lum amar ma'lumotida bo'lib turyotidi e, demak bu qatim,

mazkur tur rayndiki ekologiylik muitqa va aholilarni salomatligiga ziyon yetkazgan bo'lib xalq norozilik namoyishida bu turlarning to'xtalishini talab qilgan yigirma birinchi oktyabr amerika berildi u xabar tor ko'mir turini birinchi va iio' kelgan ahollar yig'ilish hammasi birlikda yig'ilib tarbargarning qumliq raynda kon ichiyotgan shirkatlarning yerlik ahollarga sai zulm qilishi'a ezishiga qarshi namoyish e, yeah. o'tkazgan va bunida bir kun ilgari yuzdagan katta ali yana islomkoa yig'ilib bu rayonda ishq kirishtirilgan har xil turlarga qarshi tur aaqini bildirgan buni uchida xitoy shirkatlar tor ko'mir turi ko'mir yiqilg'uliq elektr stansiya so'l qirg'oqniki suv chiqirish ig'izni o'zgartib qurish qatorlila borishgan namoyishchilar yerliisxosi yaqin joyda sukutda o'ltirib xitoy Pakistan iqtisodiy koridorini tekshirishni talab qilgan ammo bu ovozlarga bu xalqni bu talabiga Pakistandagi navbatdiki xitoyga xuddi yonchi yonjqudiki paj pulga qolgan, ya'ni paj puldek bo'lib qolgan bu hokimiyatnikilar bularniki nidlara bu xalqni nidosiga nidalar, quloq salamd salmamdi sanmaslik ehtimolligi in yoq Yillardan bu yillardinbuham buni koryaiz uchun hu mayli baujistondiki xalqlar bo'lsin bat e, bat xitoyga xitoyning shu e, har xil qurilishlarga e, e, qilayotgan shu yardagi injenerlarga qilayotgan hujumnamiz beimiz e, demak e, bu yerda butun aholi shu arlar jaryon tug'ilgan shuarlarda pokiston hukumati va xitoy mablag' soluvchilarning rahimsizligiga ham pokiston hukumati va xitoy mablag' soluvchilarning rahimsizlikə cançılıq fəaliyyətə keltirib çıxarğan su qamçilliyi, hava və sunun buluğunuşluğa qarşı ə, özünün narazılığını bildirib məzkur turları dərhal toxtutmasını tələb qılğan. Demək, qadirlər görmədilərimiz, mənim o şundaq xalqın səsi bir tərəfdən Xitayın sənayetləri, bir tərəfdən bizim vətəndaşlarımız, yenimizki xoşna Pakistanlıkımı bu ahvolni bat bat аяқ басқан xitoy аyoq bаsqan nadi bo'lsa to'rt kundaki uyadiki hadii yerlik xalqni mayli sodigir bo'lsin mayli shu yerda yashaydigan ahola bo'lsin unia qandaq balo oпat kliri dunyo көріп turatia shunda nomissiz бір режим бір məxluqlarəm də. Allah subhanahu wa taala ömürbəsaətli gündəlik xəbərimizdə həftə axırda həftəlik xəbərimizi köləşkə aman bağçalarına salaməleykum və rəhmetullah